Assalomu alaykum qadrli obunachilar. Xudo xolasa videoni boshlashdan oldin video murojaat qilmoqchiman. Nexia avtomobilini olib qo'ygan edik. Nexia SOHC tramblyor akamiz Namangan shaharidan kelgan. YouTube platformalarida videolarimizni ko'rib ixlos qilib kelganlar. Maqtanish emas. Zo'r mendan ham zo'r ustalar bor, tan olaman. Lekin ixlos qilib kelganlar akamiz. Alloh rozi bo'lsin bosib kelgan qadamlariga. Akamizni ponni 0 gacha motorini yig'ib berdik. Mashinani tashlab ketdilar bizga. O'zimiz sarf xarajatlarini ponni yonimizdan qilib, xullas ish bitdi, mashina tayyor bo'lishi 7 millionga to'xtadi. Yugur boshqasi edi, tokeri, zapchasi, xizmati, общий xarajatlar. Vallari boshqa bo'ldi, vallari charchab qo'ygan ekan, boshqa val bosildi. Xullas, ponni nima ish qilingan bo'lsa, video davomida uncha tushunib borasizlar, ko'rasizlar, xudo xolasa. Yurtdoshlar, videoga обязательно like bosamiz. Sizlar like bosib, kommentariya qoldirib, xudo xolasa imkon qadar javob yozishga harakat qilaman. Kanalimiz rivoji uchun o'z hissalaringizni qo'shgan bo'lasizlar, yurtdoshlar. Xudo xolasa sizlar uchun xizmatdamiz. Joninglar sog' bo'lsin, yaxshilikda ko'rishaylik. Omon bo'lasizlar. Sen verdik dedin. Sen verdik dedin.